Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filiali bugungi kunda Covid markaziga aylantirilgan va bu yerda bizni shifokorlarimiz kutib oldi. Zafar aka, hozir bugungi kunda bu Covid markazida mavjud sharoitlar, bemorlardagi vaziyat haqida gapirib bering. Hozirgi kunda Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazi Jizzax filiali Covid markaziga aylantirildi. 190 o'rinli. Shundan 24 ta reanimatsion o'rinlarimiz bor. Jonlantirish o'rinlarimiz bor. Mavjud sharoitlar haqida. Mavjud sharoitlarimiz, kasallar qabul qilyapmiz. Kasallar qabul qilganlar birinchi yordam punktimiz tashkil qilingan. Bu yerda kasallarni ko'rib, tekshiruvlarni o'tkazamiz, rentgenografiya, kerak bo'lsa MSKT qildirib, bo'limlarga joylashtiramiz. E'tibor beryapsizmi? Bizga hamshiramiz qo'limizdagi o'sha qo'lqopni ustida skotch bilan o'rayapti. Bu maqsad shundaki, albatta bu yerda ishlayotgan shifokorlar va tibbiyot xodimlari albatta o'zlarining sog'ligiga e'tibor berib, havo kirmaydigan darajada saqlanishi kerak. Hozirgi vaqtda bu yerimiz tashxis bo'limi, kasallar shu yerda ko'rilib, mayitda vrachimiz orqali anamiz yig'iladi. Kerakli tavsiyalardan so'ng kerakli laboratoriya tekshiruvini o'tkazamiz. Bu yerda yana qo'shimcha diagnostik xonalarimiz bor, rentgen xonamiz, kompyuter tomografiya xonamiz. Mana shu yerda kasallar tekshiruvini o'tkazib, yo bo'limga yoki reanimatsiya bo'limiga o'tkaziladi. Bu o'ta og'ir ahvoldagi bemorlar uchun ajratilgan reanimatsiya bo'limimiz hozirda bu yerda 24 ta o'rin ajratilgan. Hozirda hamma o'rinlar band. 24 ta kasal davolanmoqchi. Hozir men sizlarni mana shu reanimatsiya bo'limidagi shart-sharoit bilan tanishtiraman. Uyda bir hafta davolandim. Davolanganimda boshimda bosh og'riq, tomoqda isitma bo'ldi. Nihoyatda o'sha og'riqqa chidolmadim. Keyin majbur bo'ldim ishga kelganman. 28-chi kun kelgan bo'lsam, bugun 6-chi kun. Holatim yaxshi. Kundan kunga yaxshi bo'layapman. Mana shu yerda barcha mana shu hamshiralarimizga, mana shu yerda vrachlarimizga mingdan ming rahmat. Biz yoshlarga naqamiz mana shu mana yoshim 62-da. Yoshlarimiz bo'yi aytganimizdek, birinchi navbatda tozalikda. İkinci navbatda shu karantin qoidalariga 100% qilishni ko'rdik. Mana bizni boshimizdan o'tyapti. Ko'rga ko'zga ko'rinmas bir ajalagan. Hammamiz mana shu farzandlarimizni, ota-onalarimizni, butun O'zbekistonimizni men faqat mana shu masofa saqlab uyda qolib ehtiyot bo'lishdan so'rayman. Bemorimizga ukkalariga vibromassaj qilyapmiz. Bu ukkalar ochilishini, nafas olishlariga ancha yordam bo'ladi. Bir kunda 3-4 martalab qilamiz bu muolajani. Bemorlarga ham juda ma'qul keladi. Mana shu vibromassaj qilgandan keyin ancha yengil bo'ldim. Nafaslarim yaxshi bo'ldi, yengil uxladim deb mamnun bo'lishadi. O'sha ukkaning havo sig'imini oshiradigan bu harakat, to'g'rimi? Ha, massaj bu ham muolaja. Bu yerda joy insonlar ishlayapti hozir. Shunchalik matonat, shunchalik bir nima desam ekan, kecha kunduzni bilmaydi bular. Na qizlari, na mana anaqa Davron Baxtiyorovich. Hayronman, har kuni hamma vrachlar,
Hammasi kelishib, har kuni obxod qilishadi. Hammadan bitta-bitta so'rashadi. Mana havo yetishmasdan kelganman. Juda ham ahvolim yomon edi. Birdan havo yetishmay qolgandan keyin boshqa hech narsa ko'zingizga ko'rinmas ekan. Mana shunaqa anaqaga kislorodga ulab qo'yishdi, apparaturalar yangi. Ko'zimizni oldida ochib ulab berishyapti hammaga. Bir xil. Ajoyib insonlar. Men juda ham minnatdorman. Dunyo turguncha tursin bular. Mana anaqa iroda degan qizimiz tinmaydi. Gulchehra, Dildora, bular hammasi. Baxt anaqa Davron Baxtiyorovich o'zlariki nima deyishga ham aytyapman hozir даже hayajondamanda. Juda ham mana Baxt anaqa Sobirjon, Aziz, Davron hammalari. Anvar aka-ku gap yo'q. Kirib chiqaveradilar. Ajoyib insonlar. Bular bilan odam kasal bo'lmaysa o'lmas ekansan. Mana 65 ga kirganman. Hozir yaxshiman, Xudoga shukr. Bularning yordami bilan faqat. Ko'ryapsizmi, bu bemorlarimiz ham mana shu o'zligi nafas yetishmovchilik bilan kelib, lekin mana shu lecheniyamiz oqibatida hozir shu apparatlardan chiqib, endi sekin bo'limga tayinlanishyapti. Demak, jonlantirish bo'limidan yengillashdi. Ahvoliga yaxshilanib, ertalaga bo'limga o'tkazamiz ular. Avariyaga qanaqa bo'ldi? Kesib o'tkazdi. Zeyna yana bu bemorlarni davolashdi. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi bazasida telemeditsina ham yo'lga qo'yilgan. Har bitta bemor haqida ularga ma'lumot berib, danlilari hammasi rentgen snimkalarigacha yetib mutaxassislar xulosalari ham olinib, birgalashib shu bemorlar davolanadi. Markazimizda hozirgi kunda 198 ta bemor davolanmoqda. Shulardan 33 tasi reanimatsiya bo'limida. Reanimatsiya bo'limidagilarni 3 tasi o'ta og'ir darajada. Qolgan 30 tashxisi asosiy tashxisi ikki tomonlama polisegmentar pnevmoniya. Va mana qolgan 30 tasi og'ir holatda bo'limlarda qolgan bemorlar bo'limlarda yotibdi. Mana hozir 7 kunlik faoliyatimizda 30% holdagi bemorlarimizda rentgenologik kartinada ham o'zgarishlar yaxshi tomonga sezilyapti. Qoshuni misolida rentgen kartinalarini ko'rsatmoqchi. Bemorlarni rentgenologik o'pkasini ko'rinishi, 7 kun oldingi rentgen snimkalari holati, ya'ni 10 o'pkada 80% falajlangan, o'pka to'qimasi chap o'pkada 60%. Mana hozir demak, hozir oqarib ketgan joy falajlangan joy, to'g'rimi? Da, falajlangan joy, da. Qorayib turgan bu havo nafas olayotgan o'pka. Oqarib turgani bu nafas olmayotgan o'pka. Zararlangan o'pka. Bemorimizda dinamikasi bu 6-chi sutkasida o'zi tuzalish bosqichiga o'tyapti. Bunda o'ng tomonida 40%, chap tomonida 30%gacha qolgan zararlangan qismi qolgan. Ha, zararlangan qismi qoladi. Demak, bitta tomonda 70%, bitta tomonda 80%gacha o'pka harakatga kelyapti. Shunaqami? Shunday bo'lyapti. Faqat havo berish bilanmi yoki boshqa usullar bilan qanaqa o'sha harakatga keltiriladi? Kompleks davo choralari bilan. Kompleks davo choralari. Kompleks davo choralari. O'sha qonni suyultirish, antibakterial terapiya, kislorod terapiya shular bilan
şu halde keltirildi. O'pkani o'sha havo sig'imi oshiriladi. Ha, havo sig'imi oshiriladi. İki tomonlama pnevmoniya bilan kelganlar, kelganlarida ahvollari og'ir, nafas yetishmovchi 3 daraja, saturat kislorod qonni kislorod bilan to'yinishib 70% deydi. Mana hozir o'sha lechenyeli fonida mana ko'rib turibsizlar, bular ham CPAP apparatida boshdi. Endi hozir CPAP apparatidan chiqib, o'zi kislorod nazalni kanyulada mana 92% bo'ldi kislorod bilan ta'minlanish. Kelganingizga nisbatan hozir ahvolingiz qanaqa? Yani nispeten yaşlı, iştahlarım yoktu. İmparatora koyduk. İmparatora düştü. İştahlar kırdı. Yoksal yaşlı. Saturasyalarım boştu. Birinci nöbette Samaliçin'i üyde. Uzun davulaşıp, ben oraya böyle büyüse, kazarlar sana uğurlaşıp, gelişe sebep oluyordu. Şunu da hocamızda bilgisi buldu mu? Kuvasızlık, imparatora, iştahının yolu ki, tezlik bilan doktorga murojaat qilish kerak. O'z vaqtida istasalar davolansa ular 100% yaxshi bo'lishi mumkin. Qancha ular o'zlarini saqlasa, shuncha doktorga yordam bergan bo'ladi. U o'zini sog'lig'ini saqlab qoladi. Barcha bemor 1 haftadan 10 kun davomida uyda samolechenya bilan shug'ullanilgan. Ya'ni kimdir hamma endi praktik hamma protavirusni shu Arvido, Askarbinga shimgan, lekin mutaxassis ko'rigidan o'tishmagan. Mutaxassis ko'rganda ularga tegishli rekomendatsiyalar bergan bo'ladi. Sirozu kuchli antibiotiklar o'g'irishgan. Keyin biz mana hozir ko'rganimizda ularda nima aniqlandi? Hamma mana shu reanimatsiyonli bemorlarda nafas yetishmovchiligi bilan kelgan bemorlarda qonni quyilib ketganini ko'rdik. Ya'ni normada 3.5-6 gacha bo'lsa, ularda 3 ga ham chiqmagan. 1.5-1.8 dan shu 2.8 larning orasida bo'lgan. Bolusni geparin terapiya o'tkazdik, ya'ni katta dozada geparin yuborib, ularni qonini 2 kun davomida suyultirishga erishdik va bir narsaga erishdikki, ularni nafas olishi ham yengillashib, saturatsiya ham yuqoriga ko'tarilishi boshlandi. Mana og'ir bemorlarimiz, barchaligi yoshi ulug' bemorlar. Biz mana yoshlar ko'chada karantin qoidalariga agarda to'liq amal qilsak, uyga virusni olib kelmasdan, ota-onalarimizga yuqtirmasdan bunaqa ahvolga tushirib qo'ymaymiz. Karantin qoidalariga to'liq rioya qilish kerak. Ya'ni masofa saqlash, bekorchi joylarga bormaslik, shu karantin qoidalariga rioya qilsa, mana bunaqa og'ir ahvolga bemorlarni tushib qolishini oldini olgan bo'lardi. Yosh kattalarni og'ir ahvolga solishdan avval biz o'zimizni immunitetimizni balandroq sezadigan nisbatan yoshlar qaysidir darajada o'ylab ko'rishimiz kerak. Biz ko'chadan yetaklab kelayotgan virus uyimizdagi qariyalarni, uyimizdagi yoshi o'tganlarni, yondosh kasalliklari bor yoshi ulug'larni qiynab qo'yish hech gap emas. Shuning uchun albatta karantin qoidalariga amal qiling va uyda qoling.